Assalomu alaykum hammaga. Hozir men sizlarga tushuntirib beradigan yangi mavzuyim bu Gold Zone strategiyasi bo'ladi. Gold Zone strategiyasida birinchi qiladigan ishimiz bozorda buy side va sell side likvidlarni aniqlab olishimiz kerak. Undan u yog'ini men sizlarga hozir grafikda to'liqroq tushuntirib beraman. Birinchi qiladigan ishimiz hozir sizlar bilan bozorda buy side va sell side likvidlarni aniqlab olishimiz kerak. Hop, buy side va sell side likvidlarni qanaqa olamiz? O'zimizga eng yaqin global maksimum va minimumlarni, ya'ni buy qismidagi likvid va sell qismida joylashgan likvidni aniqlab olishimiz kerak. Hozirgi holatda bizga eng yaqin buy side likvid bu maksimum hisoblanadi va sell side likvid bu qismda joylashgan. Endi keyin qiladigan ishimiz, bu strategiyani ishlatish uchun bizga Fibonacci kerak bo'ladi. Fibonacci'ni olib va настройка qilib olamiz. Настройка sida bizga asosan 0, 1, 0,618 va bu 3 ta zona kerak bo'ladi. Ya'ni 1.78, 1.88 va 1.98 zonalar. Hop, buni qanaqa ishlatamiz? Hop, Fibonacci'ni o'chirib turamiz. Birinchi o'rinda biz o'zimizdagi buy side va sell side likvidlarni belgilab olishimiz kerak. Hop, endi keyingi qiladigan ishimiz, Fibonacci o'zi qanaqa tortiladi bu strategiyada? Bizada hozir bozor qaysi ликвидность ga yaqin turgan bo'lsa, biz o'sha tarafda Fibonacci ishlatamiz. Ya'ni bozor bizga buy side likvidga yaqin turgan bo'lsa, biz Fibonacci'ni olib buy side likviddan sell side likvidga tortamiz. Buy side likviddan sell side likvidga Fibonacci'ni tortdik. Endi keyingi qiladigan ishimiz 0.618 уровень ni belgilab olishimiz kerak. Hop, mana 0.618 уровень ni belgilaganimizdan keyin bir уровень ni o'sha belgilagan zonamizga, ya'ni 0.618 nuqtaga olib tushamiz. Hop, olib tushganimizdan keyin 1.78, 1.88, 1.98 bizga kirish nuqtasi bo'ladi. Ya'ni sell zona bo'ladi. Endi nimaga aynan sell zona bo'ladi? Sababi bozorda ликвидность yechilgandan keyin bozor o'sha ликвидность ga qarama-qarshi tarafga откат beradi. Sababi agar bozor buy side likvidimizdan yechsa, u sellga откат beradi. Sababi sellchilarning umidini so'ndirib, sellga kirganlar hammani stop lossini olib, keyin sellga harakatni boshlaydi. Eslab qolinglar, agar bozor buy side likvidni yechsa, biz Fibonacci'ni buy side likviddan sell side likvidga tortamiz. Agar sell side likvidimiz yechilsa, biz Fibonacci'ni sell side likviddan buy side likvidga tortamiz. Xo'p. Hozirgi holatda bizada buy side likvidga bozor yaqinroq turgani uchun biza buy side likviddan sell side likvidga Fibonacci tortib zonamizni aniqlab qo'ydik. Nimaga? Sababi to'g'ri, ликвидность hali yechilmagan, lekin bozor buy side likvidga yaqinroq turgani sababli biza Fibonacci'ni tortib zonamizni aniqlab qo'ydik. Chunki bozor ko'p holatlarda qaysi ликвидность ga yaqin turgan bo'lsa, o'sha ликвидность ni birinchi yechishga harakat qiladi. Undan keyin qarama-qarshi tarafga harakat qilishi mumkin. Xo'p, hozirgi holatda bizada 1.78, 1.88, 1.98 bu bizada sell zona bo'lyapti. Agarki bozor o'sha sell zonamizga chiqsa, biza entry qilishimiz mumkin. Aynan mana shu 3 ta zonadan xohlasanglar boshidan qilinglar, xohlasanglar o'rtasidan qilinglar. Но qaysi zonadan kirish nuqta qilishinglardan qat'iy nazar, stop loss har doim 1.98 dan 5-10 pips teparoqga qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Va take profitinglar har doim oxirgi qoldirilgan minimum bo'ladi. Agarda sellga ishlayotgan bo'lsanglar. Agar buyga ishlayotgan bo'lsa, oxirgi qoldirilgan maksimum bo'ladi. Xo'p, endi xuddi shuni teskari holatiga ishlatib ko'ramiz. Xo'p, akalar, hozir biz gold zone'ni buy side likvid yechilib, sellga reaksiya berishini ko'rib chiqdik sizlar bilan. Endi hozir sell side likvid yechilib, buyga qanaqa reaksiya berishini ko'rib chiqamiz. Xo'p, hozirgi holatda bizada buy side likvidimiz yechildi. Sell zonamizga bozor kirib keldi. Entry qilindi bu yoqdan. Stop lossi 1.98 dan teparoqga qo'yildi. Tasavvur qilamiz, bozor shu yerda reaksiya berdi. Endi hozirgi holatda bizada yangi maksimum paydo bo'ldi. Ya'ni yangi maksimum bo'lgandan keyin yangi buy side likvid. Xo'p. Xo'p, endi buy side likvidimizni bu yoqqa ko'chiramiz. Sababi buy side likvid bizada yangilandi. Shuni hisobiga buy side likvid yangilandi, sell side likvid o'sha qolishi turibdi. Endi qiladigan ishimiz bozorni sell side likvidga yaqinlashishini kutamiz. Tasavvur qilinglar, bozor sell side likvidga yaqinlashdi. Bizani qiladigan ishimiz hozir bu Fibonacci'ni o'chirib turamiz, adashib ketmaslik uchun. Endi sell side likviddan Buy side liquidga, ya'ni yangi hosil bo'lgan buy side liquidga tortamiz. Sell side liquiddan buy side liquidga tortganimizda biz qiladigan ishimiz 0,618 zonamizni belgilab olishimiz kerak. 0,618 zona belgilab olganimizdan keyin bir nuqtani 0,618 уровень imizga ko'taramiz. Ya'ni o'sha belgilagan joyimizga. Endi bizada 1,78, 1,88, 1,98 zonamizni, buy zonamizni aniqlab oldik. Buy zonamizni o'zimiz uchun belgilab olamiz. Xo'p, hozir buy side liquid yechilib, sellga ishlaganimizda qanaqa ishlatgan bo'lsak Fibonacci'ni, bu yoqda ham xuddi shunaqa ishlatiladi, hech qanaqa farqi yo'q. Sell side liquid yechilib, buy zonamizga bozor kirib kelsa, shu yerdan entry qilishimiz mumkin. Stop loss 1,98 уровень dan 5-10 pips pastroqda bo'ladi. Take profit bo'lsa, oxirgi qoldirilgan maksimumga qo'yamiz. Endi hozir men sizlarga bu strategiyani real grafikda ko'rsatib beraman. Xo'p, akalar, hozir bizning qiladigan ishimiz buy side liquid va sell side liquidlarni aniqlab olamiz. Mana bizada buy side liquid va mana bizada sell side liquid. Buy side va sell side liquidlarni aniqlab oldik. Keyin qiladigan ishimiz Fibonacci'ni olib tortishimiz kerak. Hop, Fibonacci'ni bu holatda, hop, hozir biz buy side'dan sell side'ga tortamiz, sababi bozor buy side liquidimizdan sweep qilib qo'ygan. Buy side, bu esa sell side liquidimiz. Endi Fibonacci'ni olib buy side liquiddan sell side liquidga tortamiz. Buy side liquiddan sell side liquidga tortdik. 0,618 zonamizdan belgilab olamiz. Endi 0,618 уровень imizdan belgilab olamiz. Belgilab olgandan keyin bir уровень ni 0,618, ya'ni o'sha belgilagan liniyamizga tushirib olamiz. Belgilagan liniyaga tushirganimizdan keyin ko'rishinglar mumkin, bozor bizani sell zonamizga, ya'ni 1,78, 1,88, 1,98 dagi sell zonamizga kirib kelgan. Xo'p, akalar, hozir sizlarga beradigan bitta asosiy maslahatim bu gold zone strategiyasini buyga ishlatasizlarmi, sellga ishlatasizlarmi, qaysi tarafga ishlatishinglardan qat'iy nazar, har doim bozor zonalarga kirib kelgandan keyin o'sha kirib kelgan свеча ni yopilishini kutinglar. Ya'ni qanaqa holatda yopiladi? Agarda zonalarga kirib kelgan свеча zonalar ichkarisida yopilsa, sizlarga bu strategiyani ishlab berish foizi, ya'ni ishlab berish ehtimoli ko'proq bo'ladi. Agarda свеча impulsivroq, ya'ni xavfliroq bo'lib yopilsa, sizlarda riskinglar kattaroq bo'lib ketishi mumkin. Shuning uchun kirishdan oldin свеча ni yopilishini kuzatishinglar kerak. Свеча ni holatiga qarab keyin kirishinglar mumkin. Va ko'rishinglar mumkin, akalar, zonamizga свеча kirib kelgandan keyin o'sha kirib kelgan свеча zona ichkarisida yopilib berdi. Xo'p, zona ichkarisida свеча to'liq yopilgandan keyin undan keyingi свеча dan biz kirish qilamiz, ya'ni entry qilib sellga kirganimizdan keyin stop lossimiz 1,98 dan sal teparoqda bo'ladi. 1,98 dan sal teparoqga stop loss qo'yganimizda take profitimizni birinchisi oxirgi qoldirilgan minimumga qo'ysak bo'ladi. Undan keyingi take profitni bir уровень ga joylashtirsanglar bo'ladi. Hozir ko'ramiz, kirgan nuqtamizdan birinchi take profitimizgacha bozor 294 pips yurib bergan, ikkinchi take profitimizgacha bozor 610 pips yurib bergan. Xo'p, akalar, hozir sizlar bilan biz buy side liquid yechilib, bu strategiya sellga ishlab berganini ko'rib chiqdik. Endi xuddi shuni teskarisini hozir ko'rib chiqamiz, ya'ni bozor sell side liquidni yechib, buyga ishlab bergan holatini birgalikda ko'rib chiqamiz va men sizlarga buni tushuntirib beraman. Xo'p, akalar, ko'rishinglar mumkin. Hozir biz 1 soatlik time frame'damiz tillada. Xo'p, birinchi qiladigan ishimiz o'sha har doimgidek buy side va sell side liquidlarni aniqlab olamiz. Bizga eng yaqin buy side bu va eng yaqin sell side bu bo'ladi. Buy side va sell side olganimizdan keyin ko'rishinglar mumkin, bozor sell side liquid yechishga harakat qilgan. Xo'p, sell side liquid agar bizada yechilsa, Fibonacci'ni sell side liquiddan buy side liquidga tortamiz. Xo'p, sell side liquiddan buy side liquidga tortganimizdan keyin 0,618 уровень imizni belgilab olamiz. Xo'p, belgilab olganimizdan keyin bir уровень ini 0,618 уровень iga ko'taramiz. Belgilab olgan zonamizga. Xo'p, ko'rishinglar mumkin, akalar, sell side liquid bizada yechildi. Sell side liquid yechilgani hisobiga biza Fibonacci'ni sell side liquiddan buy side liquidga tortdik va 0,618 zonani belgilab, zonamizni aniqlab oldik. Ya'ni bu hozir bizada buy zona bo'ladi. Sababi bizada sell side liquid yechildi. Xo'p, 1,78, 1,88 va 1,98 bizada buy zona bo'lib, har doimgidek qiladigan ishimiz свеча yopilishini kuzatamiz. Свеча zonamizga kirib kelgandan keyin zona ichkarisida yopilib bergan. Undan keyingi свеча dan bizning qiladigan ishimizni, ya'ni buyga kiramiz. Buyga kirgandan keyin stop lossimizni 1,98 dan sal pastroqga qo'yamiz. Qo'yganimizdan keyin, akalar, ko'rishinglar mumkin. Mana hozir ketayotgan bozor именно reaksiyasi mana shu gold zone strategiyasi bo'yicha bo'lgan. Oxirgi qoldirilgan maksimum bizada birinchi take profit bo'ladi har doimgidek. Mana, bizada oxirgi qoldirilgan maksimum. Birinchi take profitimizgacha ko'rishimiz mumkin, necha pips yurib bergan. Kirgan nuqtamizdan to birinchi take profitimizgacha bozor bizada 420 pips masofani bosib o'tgan. Ikkinchi take profitimizgacha hozir ko'ramiz. Bu bizada ikkinchi take profit bo'ladi, ya'ni bir уровень ni 530 pips reaksiya bergan. Men o'ylashim bo'yicha, akalar, bu yomon результат emas. Hozir biza tillada 1 soatlik time frame'da ishlab berdik. Bu gold zone strategiyasini sizlar любой tovarda 15 minutlik time frame'dan boshlab ishlatsanglar bo'ladi. Lekin esinglardan chiqmasin, buy side va sell side liquid topishda adashmasanglar, Xudo xohlasa, strategiyamiz sizlarga 80-85% ishlab beradi degan umiddaman.